Shoir yozganidek, kimdir xushnud davlatining dong'i bilan, kimlar sarxush ibodatli tongi bilan, odam aziz bu dunyoda ongi bilan. Xushniyat qil, dilda bo'lsin, tilda bo'lsin, tilaganing eng avvalo elda bo'lsin. O'z yeringni yomon desang, yaxshing qani? Qadriga yet poyingdagi gul chamanni, shu vatan-ku aziz qilgan sanu mani. Tuprog'in o'p, dala dashtu cho'lda bo'lsin, quti baraka eng avvalo elda bo'lsin. Begonalar bog'laringda bog'bon bo'lmas, nolish bilan mushkullaring oson bo'lmas. 100 yil tilan, ter to'kmasang to'rvang to'lmas. Alloh bersin, senda bo'lsin, menda bo'lsin, duo qilgin, eng avvalo elda bo'lsin. Qadring uchun qo'lni qo'lga bog'lab yasha, erking uchun o'zni jangga chog'lab yasha. 1000 yil yasha, dushman ko'nglin dog'lab yasha, elim degan mard.